Yaman nesiller bizni kütmegen kütmani kerek bizni kütmegen kütmani kerek bizni unutgen unutik biz ham gerçi haklasak da kelmez Hatta közgem hari bulunmaz malham Yetti uhlesek de kirmez tüşlerge Yetti uhlesek de kirmez tüşlerge Men ha
ham alam dardiga hamda shodligiga men ham shirikman shodligiga men ham shirikman savlaysan meni shuhratli kinasan tullar uxlamay menga qarshi otilgan toshdan suyunasan tullar uxlamay suyunasan tullar uxlamay Tuzar adamlar, güzeldi ya tuzar adamlar. Baktığın noktana buluşayım, birbirinden uzar adamlar. Hey adamlar, hey adamlar, hey adamlar. Hey, adamlar.
boy bir bo'ri yaxshi bilar qisqadir umri lekin bir qo'y bir bo'ri bir jonini berar birga jannat bo'lar birga uçmasın muhabbet degan nam.
açmasın. Muhabbet degen sağladım ne
bizim varız. Poltumuz var, stolumuz var. Doğma gene bir tane dedim ben ana. Hadi koyarız. Bahriye'nin de bana kepçe koyarız. Hadi koyuyorum. Ha, bunlar demez. Ortası ne durar? Hadi koy bire. Sizler yapmadan yapmadan kepçe koyarız. Böyle olur hem de. İldar yaxşı oturubsanmı? Suhbat gibi olur oramız, taklif kıramız İlham akamı. Yo, endi e'lon qilib qo'yamiz demoqchiman. Ay, ustozga mikrofon. Ha, İlham akamga mikrofonchi o'rtoqli. Ha, shuno. Oy, Navruzdan boshlaymiz. Men uni qaytaraman. Ha. Biz ikalamiz o'shinga. Navruz bunga. Nech qancha qoldi? 40 sekund bo'ldi. Aha, orada savollar qanaqa? Na, Navruz boshlaydi. Bo'l, siz boshlaysiz. Man boshlayman. Ha, Alisher, aka. Malakam, malakam oshirib kelganman. Malakam oshirib kelganman. Malakam oshirib kelganman deyman. Zastavaga yotibmiz, xush qaring. Bo'ldi. Ilg'omaga ketdik. Shot beringlar, shot. 7, 6, 5, 4, 3, 2, ketdik. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, ijod sevar xalqimiz.
Hammalaringizga oqshom xayrli bo'lsin. Ruxsor telekanali orqali shirin ruxsorlashtirganimizdan juda ham xursandmiz. Boshlovchingiz Navruz Magripov Ko'kchoy dasturida bugun yolg'iz emasman, hamkasblarim ham bor. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Faqat ilg'om olgan to'sib qoladilar, kam beramiz shuning uchun. Endi hayronman biz qana so'rashamiz. Ano haligi juda ko'p efirda ko'rinasizlar-da. O'sha uchun aten to'sib turib qo'ydim. Rizo bo'lsin. Ha, nima deydi? Ko'sta emasin degansiz. Qani. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qaytadan. Rizo bo'lsin. Ko'rganimizdan juda ham xursandman. Alaykum. Qayta yo'llar muborak bo'lsin. O'zlaring charchamasdan. Rahmat. Bugun studiyamizda hammaga birdek yoqadigan qo'shiqlarni jo'r bo'lib aytamiz. Hech qachon qarmaydigan yosharib yuradigan doim. Hali bormadi. Bor 50 yil bor yana. 50 yil bor xudo. Bir ikki avlodni tugatgani o'zi qolgan. O'zbekiston Respublikasi xalq hofizi Ilhom aka Ibrohimov. Xush kelibsiz. Salomat bo'lganimizdan juda ham xursandmiz. Endi hali sizlarni ovozda ham ko'p eshitgan tanibaganlar, tanivallar Navro'zbek, Behzodbek, Feruzaxon. Bular nima deydi? Bularni nimasi nima deydi? Yaxshi juft. Yaxshi juftlik deydimi? Ana. Efirnoy juftlik deydimi? Ha. Yo, reklamada juftlik deydi. Mana ko'k choy. Ko'rganlar, mana qaranglar. Qani ko'k choy? Ko'k choy hozir mana oldimizda turibdi. Tayyor. Ha, ko'k choy. Ko'k choy ham bor. Kim quyib beradi? Biz o'zbeklarda o'zi haligi tavozi bilan ayollar choy quyib berardi. Qani, Feruzaxonga xizmatni bering. O'tiraveramiz. Mashaqqa o'tiraveramiz. Hozirjon bor. Bugun choy quyib berishga chaqirganmiz. O'zi suhbat o'zimiz o'rganib o'tiramiz. Bugun choy qo'yadigan jinimiz Feruza Bahromova, Ruxsor Aziz boshlovchisi. Ilohim, nima desam bo'ladi. Mana bugun mana bizni mana respublika yurtimiz bo'ylab mana kechagina mana Ramazon oyini mana oxirgi 30-chi kunni nishonlab mana bugun Hayit bayramini nishonladik. Hayit bayramini bilasizlar, biz yoshligimizda mana biz ko'rib turgan tomoshabinlarimiz juda ham yaxshi bilishadi. Hayit bayramiga biz mana misol hozir misol yoshlar bilmaydi. Yangi ko'ylaklarni olib, yangi shimlarni olib, uni taklab yostig'imiz tagiga qo'yib yotardik. Ne qasir mana keyin ertalab turib olib g'ijim deb g'ijim pijim bo'lmasdi. Ketmasdi bu paytda. O'sha paytda materiallar ham zo'r bo'lgan ekan deymanmi. Shu kelin boshlar qo'llarida. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ishonsiz, haligi g'ijim pijimiga qaramasdan hayit kuniga bayramga kiyim haligini mana shu ko'ylakni shimmi hali u paytda sandal shippay bo'lardi biz yoshligimizda shunaqalarni kiyib bayramga chiqardi. Ha, birinchisi biz hayitli to'plardik. Ana. Ha, shuni to'xtang, o'sha qurug'idan gaplashing. Hayitliklar. Endi joyga keldik. Hayitli to'plab tog'i dadangizdan, onangizdan hop, akangizdan, opangizdan, ish qilib sizdan kim katta bo'lsa shundan olish haqqingiz bor. Qo'ni qo'shnilardan. Qo'ni qo'shni, tog'am, og'a, xola. Endi hozir bilmadim, endi hayitli modami hozir bormi hayitli? Siz hayitli bermabsiz hech kimga bugun. Nimaga? Men uyimga har doim bermayman, uyimga. Endi bitta narsa bor, Bekzod G'ofurov. Siz muddaoni tushunmadingiz. Bugun ko'k choy dasturida Ilhom Ibrohimov bejizga kelganlari yo'q. Ha. Nimaga kelganlar? Endi hayitlikdan gap ochyaptilar balki. Endi hali ko'k choy bilan siylashlarimizdan xabarlari yo'q. Lekin siz bizdan kattasiz. Shuning uchun siz bizga hayitli berishingiz kerak. Chiroyli qo'shiqlar bilan. Yo'q. Bizda unaqasi ketmaydi. Mayob qant olmoqchi edim, xolosmi? Ha, bugun hayitlikni efirdan kelgan. Hayitlikni eng yaxshisini tele tomoshabinlarimizga beraylikda. Ha, qo'shiqlar. Sizni eng zo'r sog'ingan qo'shiqlaringizni yurtdoshlarimizga hayitli sifatida bersak, nima deysiz? Ha, ilohim, mana shu to'g'ri kelsam, bizni o'zbek xalqi shunaqa xalqki, to'ychi xalqda. Mana bilgan bo'lsalaring, men kelib bu yerda mana shu o'sha to'ylarda ijro etgan qo'shiqlardan to'xtamasdan aytib ketdim. Agar hozir reklama deyishmaganda, rost kelsam, hozir ham aytayotgan bo'lardim. Ana. Chunki men hali sog'inib qopman rost bilan juda ham hali ustoz, masalan sizni qo'shig'ingiz boqsa biz reklama boqadida, shuning uchun iloji bermay bo'lmasdi. Bizga hayitlikni boshqasiga qaydi. Hali reklama deydi, ha, to'g'rimi? Ha, nima desam bo'ladi. O'shaning uchun bizni xalqimiz to'ychi xalq. Hamma uyda to'y bo'lsa, hammani niyati yaxshi. Niyatki san'atkorlar chaqiradi, to'y qiladi. Albatta. Mana misol o'sha men juda ko'p bu so'zlarni eslayman, gapiraman. Bola farzand tug'ilsa ham
Mana aynısı ayolla yaxshi bilishadi, sandıkka sep solishni boshladi. To'yga asragan pul yig'adi hamma. Nimaga? To'yga. Misoliga nima desam bo'ladi, bir chet elga borib, hali nima deydi, ana Shvetsariyaga bir aylanib kiraman demaydi, to'y qilaman deydi o'zbeklar. Shuning uchun ham to'y xalq bo'lgan uchun biz hali san'atkorlarimiz mana bildim pandemiyada to'ylar bo'lmasa hamma achib qoldi behaza, to'g'ri gapdi. Siqilib qoldi. Nimaga? Chunki odamlarning yuzidagi kulgi tabassum to'ylardagi xursandchilik bizga kerak ekan. Hammamizga kerak ekan. Biz mana san'atkorlar qachon ijod qiladi? Odamlarda sizga bo'layotgan e'tiborini ko'rib ijod qiladi. Agar odamlarda e'tibor bo'lmasa, nima bo'lmasa siz ijod qilmaysiz qachon? Ana. O'shaning uchun mana nima desam bo'ladi, biz san'atkorlarning ijodi ko'pchilik odamlar buni mablag'ga taqalashadi. Yo'q. Mablag'siz ham odamlar mazza qilib aytsa bo'ladi. Bizni zamonamizga ko'z tegmasin. İlohim yurtimizga ko'z tegmasin. İlohim. Ustozlarimiz o'tgan ustozlarimizni Xudo rahmat qilgan bo'lsin. Juda ham mana ko'p ustozlarimiz bor. Mana misol Xudo rahmat qilsin Sherali Jo'rayev ustozimiz bor, Xudo rahmat qilsin. Oxiratlar obod bo'lsin. Isroil Usmonov ustozimiz bor mana. Tavakkal Qodirov ustozim, Xudo rahmat qilsin ustozlarimizni. İlohim mana shu nimasi ularni ruh qo'llab-quvvatlasin. Endi mana shu zamonamizga deganimizga men hozir men so'l deyiz berlarda men hozir men ustozlarimiz qo'shig'idan bitta men aytib beraymi? Ustoz sahnaga retrolar ham bo'lardi. Nima? Retro qo'shiqlardan ham bo'ldi. Ha bo'ldi, aytib beraman. Sog'inganlardan. Hozir men ustozlarning qo'shig'idan na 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 Hasta siz
yaşasın, yaşasın. İlham aka umri uzoq bo'lsin. Yuragimda xushro'y bir ishq bor. Ey, o'lar ekanim. Bu ishq faqat sizga atalgan. Bilamiz, qo'shiqni bilamiz. Sizga mening o'sha ishqim chin. Menga o'zga sevgilar yolg'on. Siz geçin mening sevgim. Siz geçin mening sevgim. Na na na. Sekin. Men bir jabr nima qilmasam bo'lmaydi shekilli. Astoydil bo'lmasam bo'lmaydi shekilli. Ha. Ana. Ha? Bugun sizga savol beramizmi degan savolni oldim deylik. Savol ham beramiz. Nima? Savol bo'lganlar ham bor? Yo, savollar ham bor. Endi men bugun ashlatgan sizlar qachon qistirsalar ham ketib aytdi. Bugun jaytora baba. Gap bo'lishi. Nima deysiz, Rizaxon? Men saqirib qo'shiqlaringizni eshitayapman, masalan. Rostdan? Bu bo'lsa mazza qilayga bo'lsa lek qistirmayapsizlar u. Plastikda bu. Ya, bilasizmi, mana alimatsam bo'ladi. Men sizlar bilan mana eng yaxshi ko'rgan ukalarim, singillarim sizlar. Umringiz uzoq bo'lsin. Umrlaringiz uzun bo'lsin ilohim. Ayniqsa bu Perizaxon bilan bular chaqani vali nima? Bitta gapirib bering. Dadasi nima? Dadasi. Yo, naqa bas, hali boshqacha qilib aytib berardiz, hali. Nima? Har xil obrazda aytganmiz. Obrazimiz ko'pda. Bitta eshitaylik, bitta zo'ridan o'sha. Qaysi biri bor edi? Dadasi bor. Eshitinglarda yomon dahshat. Hozir qachon qistirsalar, keyin to'xtayman dedilar. Xo'p. Ular ham reklamalarda bepul yo'q masalan kerak. Shuni aytgani hozir hali vijdon qiynalayapti endi. Yo, haligi nima dedi? O'zaro almashish bo'lsin. O'zingizlar kelisha olinglar. Endi Ilhom aka biz hozir obrazda o'ynab yuraveramiz. Birgalikda tayyorlangan reklamalarimiz juda ham ko'p. Faqat bir narsa borki, endi reklama qonuniga to'g'ri kelmaydi, nomini ayta olmaymiz. Yo, nomini aytmaysizlar, prosta obrazni beringlar. Men masalan, ye Donbog'im 10,000 pul chiqdi degan joylarim ham bor, misol uchun. Yo, qani bitta eshitinglar. Endi nimasan bo'ladi? Har xil obrazda aynan dadasi deb gapirib ko'rganmiz. Soddaroq qishloq ayoli obrazida masalan Navruz bilan birgalikda tayyorlanganlarimiz bor yoki Kiryush kukuni nomlarini aytmaymiz. Hozir reklama yozib keldingiz bizga? Yo'q. Ha, so'l deysiz beringlarda. Xotin dedi eriga sovg'a qani dadasi. Ey! Sovg'a meni o'zim-ku bilmaysan onasi. Ey, ana. Xotin dedi bu sovg'a hech ham jonimga tegmas.
seni sevgen şu yerin seni hiç kimge bermez. Kelgin koşa karilik bakli bulup yayınaylik. Şamanımın gülüsen bülbüllerdek sayrayılın bana anlam bana anlam. Hatın dedi yerge soğa kanı dedesi soğa beni uzun ki bilmeysem mi onası. Hatın dedi yerge soğa kanı dedesi soğa beni uzun ki bilmeysem mi onası. Hatın dedi bu soğa hiç hem canım getirmez. Seni sevgen şu yeri seni hiç kim gebirmez. Sayraylık çamanımın gülü sen bülbüllerdik sayraylık. Hatın dede yerge soğa kanı dedesi soğa beni uzun kü bilmeysem mi onası. Hatın dede yerge soğa kanı dedesi soğa beni uzun kü bilmeysem mi onası. Bu şiirden keyin, bu qo'shiqdan keyin, sherdan keyin sizni ishga olmas yo'qmi Ilhom aka? Ana, siz yaxshi ideya berar ekansiz. Reklamaga o'zimizga olib qo'ydik bu ideyani hozir lekin. Eski bo'lsa ertaga radio chiqib ketib qolsa, yog'da chiziq qilish yo'q. Avtor, avtorski prava bor bular. Hazlashmaysizlar. Ilhom aka, nima bo'lsa hamchi degan joyini endi sifatini ko'rdim. Ey, yeşil. Bu yüzü kalemizge mi şu? Yüz. Ya, bu yapiz nadarı bu. Yüz. Bunu hataklı yaptım yani. İmprovizasyon bu içi, hafızla içi de... Bu uzun. Bugün yazıp geldim bunu mi hala? Rüza abi. Hazırım yazdılar sen. Şubakalı yapsın mı? Yok, ben... Bana adli misal, adli misal, adli misal. Mert meydandasın hala. Üstaz, Ruhsar Telekanalı'da Kökçay Dasturu canlı efirde bitti improvizasyon hala. Ateyim mi? Ha. Ruhsar nay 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 nay. Hala qarab turing. Nay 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 nay. Ruhsar. Seni ko'rishga hamma intizor. Ruhsar. Seni sevişge hamma yıldızar. Ruhsar. Seni körüşge hamma yıldızar. Ruhsar. Seni sevişge hamma bitti iltimos bor. Rosa bo'ladi da hozir bor-ku. Seni sog'inmoqda jitcha eshitaylik. Bo'ldi, dedi. Bitta shu qo'shig'ingizni juda ko'p. Voy ey! Dengizda suzmaydot. Oh, nega sog'indim? Shunchalar yomon. Sen bilan sevishmoq. Sıvısına yurma. Ah ne gel seviştim. Ahri kanda. Sen sağma. Dengizde süzme. Ah ne gel sağma. Şinçaner yama. Sen bilen sevişme. Sıvısına yurma.
sevişdi axırı qanda Məni sevməsiz mə? Deyil suradın Yox, yox, yox dedim əsli siz gəlin Sağınarsız dedin Balik bir xar zaman Yox, yox, yox dedim əsli uyalim Əsli Şu maşı bilesler mi? Canlı inarsanız şunu siz zor ki Haklıgen işçe pauza kılaz Haklıgen caizde etez Hazır İlham Ege, ben uzun yakışıkları koşup sormak istedim Lekin YouTube platformasından hazır canlı firimiz ketmakta Sizin bu kulüçleri skor yaptıken de Cüda kub iltimaslar oldu, hazır resullerimiz iltimas kılıçtım Talabalik davranmayanı koşuqı soru açıptı Hop, hop Neçte soru açtı, neç kişi oldu? Sana dilerim mi? 60'dan ortak odan talebelik davranını soru açıptı. Boptu, yani biz tamamız talebe bugün biz bana. Sizler mi bugün sizler? Talebeler matkesi bu koşuk deyip nomlenedi. Neyse talebeler de bitkisi var yani bu koşuk. Hocam hocam. Ben bana sizler ayarlayın, orma yaptın mı? Yok. Çerçemedileyim. Ve talebeler de bitiru keçesi bu koşuksız otmaydı. Elbette. Talebelik davran benim. Hey! Davranlarının sorsa. Sen umurlar baharısın Sen umurlar yazısın Talebelik devrim benim Davranların zorsan Sen umurlar baharısın Sen umurlar yazısın Talebelik devrim benim Davranların zorsan Sen umurlar baharısın Sen ömürler yazısın Kalbimizde ilmi urfa Uruhları dikensin
başımızı keçe gündüz kitaplar gekkensin kalbimizge ilmu urfan uğurlanır ikkensin başımızı keçe gündüz kitaplar gekkensin Yüzlerimge yar nefesi ilk bar çeken faslısa Allah kaçan yıldızlarge doğru kelim yıldızlar birbirge tirmanışar baklı kaş bulduzlar bana beni İlham akam ağzına kimler turdular xolos o'zim aytdim. Bir gaplashaylik endi qani sizlar. Shuna endi gaplashaylik. Ustoz o'tirib olaylik, charchamaysiz. Qani? Men birinchi bitta savolim bor sizga. Qani, qani? Yoshligimizda salomat bo'lay do'st, salomat degan qo'shiqingiz bo'lardi. Bessek o'tirib olaylik. Men yo'q, men tikka turmoqchimanda. Klipni ko'rganimda hayron qolganman. Biz uchun yangilik bo'lganda, bitta shaxs 3 xil ko'rinishda chiqqansiz-ku. Milis forması da, ki yana qanaqadir ichki xil formada chiqqansiz. Bu o'zi klip, mana savolim shundan iboratki, juda ham ideyaga boy insonsiz-da. Buni ham g'oyasi o'zingizkimi yoki kimdir yordam berganmi? Shu klip tarix haqida. Qana tushirsam ular ko'p mana misoliga konsertlarda, zapslarda, syomkalarda raqqosalarga hali nima qo'yishadi-ku? Postanovka. Postanovka qo'yishadi. Ularda o'zim syomkada olib tekshirib olaman men. Kostyumlarini tekshiraman hammasini. Keyin nimaga baletmistrga fikrlarim bo'lsa aytaman. Bunaqa, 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 bunaqa. Keyin mana misol qana tushuntirsam bo'ladi. Chunki endi san'atkorda qo'shiqchini yuzi sozandalar bo'ladi, yonida chekan raqqosa bo'ladi, yuzi bo'ladi-da. Odam chunki yonidagi mana hozir mana muzikantlar, mashhurlar 180 yildan beri yurishibdi mana yonimda. Beg'azi onam. Kamida 40 yil, 30 yil bo'lyapti hammasi. Hammalar o'ziga o'xshagan, yosh-yosh akalar qani. Yo'q, bular hammasi yoshga o'xshab ko'rinadi. O'zi ular o'zi ichib 180 kirgan deyapman. Bitta mana, bitta nima? Nimani chop beringlar? Daran dadan. Bitta chop beringlar shuni boshini qani. Qani bitta bitta eshitaylikchi qani? Ha. Qani? Hani toylarda kıçak kaçan İngilizce değil mi? Haa! Hey! Hani hani hani!
Agar ruxsat bersangiz Ilhom akam, shu sozandakalarimizga savol bersam da. Qani, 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 qani. Endi bu tanishtirib qo'ying birinchidan. Ha, Ilhomjon, Murodjon, Diyorjon, Erkinjoy. Nasimxon. Yo, Erkinboy. Aha, doirada? Nasimxon. Nasim aka. Xo'p, orqa tomonda Izzatillo, Ustozoda, Adaham. Aha. Nodir. Nodir aka. Bo'l, xursandman aka tanishganimdan. Faqat endi bitta savol bor. Ilhom aka bilan ishlash qiyinmi, osonmi? To'yda hammi, umuman endi ijod borasiz demoqchiman. Konsertda talabchanligi bormi? Qanaqa? Ochig'ini aytaveringlar. Indamaydi Ilhom aka. Yengil, nima deydi? Birov sizga kelalmaydi. Ha. Birov hali navbat emas, nima deydi-yu? Lavozimlari bor. Ha. Yengil o'tkazamiz. Qatti bo'lsa ham urib ketilganda. Mikrofon yaqinroq gapiring. Qayerda bo'lsa ham urib ketilgan bir faxrlanib ham cholib yurardik. Yo, mayli endi u hali qism berishlari bu boshqa. Faqat ijodda masalan talabchanligi, qaysidir notam, noqdori chop bersalar masalan. Yo, unaqalar nimalar yo'q. So'kish eshitish boshqa. Bizga quloq soladilar, o'shanga xursandmiz. Qani ko'pchilikdan fikr chiqadi-yu. Ha. Qani qani tirikim o'zlarini mo'jjali bo'ladi. Atrofiga kerakli joylarni qo'yib turib chiqarib. Bo'ldi, navbatdagi savol. Endi siz mayli Ilhom aka tomonidan ekansiz, bo'lmadi. Ay, siz gap Ilhom, ayting endi. Siz teskari o'tiribsiz-da, qaramayapsiz. Qaramay u tomonga. Qaysi xarakterlar yoqadi Ilhom aka? Umuman ijodda. Qanaqa talabchanligi yoqadimi yo haligi noto'g'ri chop bersalar so'kmaslik yoqadimi? Odamgarchilik yuzasidan ham farqi yo'q. Bitta xislatini aytib beringlar. Mana shu xislatlari juda ham zo'r ajoyib emas. Qismlar ikki qism bo'lib ketib qoladi. Ha, Diyor akam o'z Ilhom akami. Siz qarab yotiring. Akami. Ha, men adashmasam dunyoni aniq aytaman. 5-sinfimda birga sostavlar guruhga qo'shilganman. 5-sinfimdan beri endi battali maqtov naqa emas, bor gap aytaman, bitta hamma nima deydi? Jamoalar, hammasi aka-ukalar. 5-sinfda qo'shilgan bo'lsam unda men gitarist emas edim, lekin gitarani o'rgatgan ustozim sifatida. Birinchi ustozim. Chunki men klavish chalib yurgandim. Gitara sozini menga o'zi tarbiyalab, o'shandan beri meni gitaraga yo'naltirgan ustozim birinchi Ilhom akam bo'ladilar. Va juda ham nima deydi? Nimada gitarada tremolo degan narsa bor. Xo'p. Unda chalalmasdim men. So'kardi. Ko'chada yurmasdan uyda o'tirib tremolani chalasam. Foydali so'kish bo'lgan. Shunaqa foydali so'kish bo'lib turib, lekin bu yo'q, hozir men Ilhom aka ishlarida yo'q ekansiz yomonlaydigan. To'g'risi mana bitta qanaqa do'st negativ ishlarimiz. Ular mana hammasi mana ukalar. Bu guruhga kelgan qaysi muzikant borki? Endi to'g'ri kelib ketgan, kimdir o'qishga kirib ketgan, kimdir yana bir o'zlarining ishlari bilan buyurgan bo'lsa, faqat tarbiyalanib chiqqan xolos bu. Ha, tarbiyalanib chiqqan. Ha, qo'shimcha qilib qo'ysinlar. Assalomu alaykum. To'lib turgan ekansizlar o'zi. Qachon savol berarkan deb. Ilhom aka meni ham ustozim hisoblanadilar. Mana men ham o'sha Diyor aka aytmoqchi, 6-sinfimdan beri ustoz bilan birga ijod qilamiz. Shu ashulachiga jo'r bo'lishdi, ijro qilishdi ustoz o'rgatganlar. Bitta xislatlari yoqadi, juda tozalarda, juda ozodalar, juda pokizalar. Mashinalariga o'tirsak, shu oyoqlaringga salafan kiyib keyin o'tiringlar mashinamga deydi. Shu xislatlari yoqadi, juda tozalar, juda pokizalar. Demak, hali yong'in chashinda mashina minib yo'q, yo'q, o'tkazmanglar chiqib. Restaga bitta savol bor-da. Marhamat. Deylik, mana bu askar boshi bo'lsa, askarlar mana o'tirdi-da. Endi mana shu to'yda juda ham bir qiziqarli voqealar juda ko'p bo'lgan bo'lsa kerak. Birontasini aytib bera olasizmi? Kim esida bor? Eng qizig'i haligi doim eslash mazza qilib kuladiganlaringda endi. Diyor akam ham tarix katta bilaman. Voqea eslab bilaman. Ilhom aka bilan biz o'sha esingizda bo'lsa Ilhom aka uychi taraflarga to'yga borganmiz. Endi biz rosa o'sha paytda bir nima deydi, zapislarimiz chiqib, bir ko'rinib, bir zo'r nimalar. U qishloqda bitta qo'shiqchisi bor ekan. Endi Ilhom aka 5-10 minut men choy ichib olaman deb. Mana esimda yo'q narsalarni aytishyapti bular. Qani-qani. Shuna bo'lyapti. Keyin bitta qo'shiqchi e'lon qilishdi o'rtakashi. Ha. Bizi mana shu qishlog'imizning mashhur qo'shiqchisi. Shu kishimga navbat beramiz hozir. Bitta qo'shiq aytib beradilar. Dedi, u qo'shiqchi ham chiqib, endi u yerda o'zining zvezda yulduzi, yulduz qo'shiqchisi chiqib turib, kelin-kuyovni ham tabriklayman sizlarni. Mana hozir
bitta qo'shiq aytib beraman. Men muzikantlarim bilan kelganim yo'q. Muzikantlardan iltimos qilamiz, akalarimizdan, ukalarimizdan bitta chop berasiz. Biz tayyor turibmiz. Endi bizga komanda berilsa bo'ldi. Masalan, do'dan, re notasidan degan narsani. Endi biz qaysi notadan chalasiz deb hofizni quloqiga men yaqinroq edim. Qaysi notadan aytasiz? Ha, qaysi notadan demadim. Qattan aytasiz desam, boshidan chalaringlar. Zo'r, bo'lib turadi to'ylar. Endi hozir mana kafiyat yo'qotmaymiz. Bizda qisqagina reklama roliklarimiz bor. O'tkazib olinglar, undan keyin suhbatimiz davom etadi. Bularmi? Xafa bo'lmasanglar. Reklama. Reklamamiz bor. Yana qaytamiz. Qaytamiz yana. Marhamat. Hay. Nay Nay Ali buladı Nay Nay Başa hiç tursa ovozum ozum mu? Pasatır koymaylar ama Nay Nay na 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 Hey na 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 dan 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 Aşılana körəm isə mənə. Necə gəldə şorayla atıb getirərdə şun. Az az. Hacı bəy ki? O. O'sha suhbat qilyapsiz-da o'shaning uchun. O naklikasini chilib olinglar. Chiqyapmiz. Chiqyapmiz efirga. Davom etamiz aziz tomoshabinlar. Siz ko'k choy ko'rsatuvini, ya'ni jonli efirlarni tomosha qilyapsiz. Mehmonimiz O'zbekiston Respublikasi xalq hofizi Ilhom Ibrohimov ustozimiz bo'ladilar. Xush keldingiz. Bugun meni rassom, meni nima qilyapsizlar, ha, lekin. Yo'q. To'rgasam sizlarni ko'rib ochilib ketyapman-da, o'shaning uchun nima desam bo'ladi. Ha? Endi siz turib olsangiz, biz o'tirib xijolat bo'lyapsiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Men hali ustozlar dedim-ku, men hozir bitta ustozimiz, xudo rahmatisin. Ha. Ustozimiz buyuk ustozlarimizdan bittasi. Kamilcan ağanın koşullardan bir tane biri. Oğlum, kegen. Mas bulup yürgen şebegana yurtta. Onu bozgan uz yurtingden ayrılma. Mağrur, pekli, kebi nafs degen dom. Dom geçip kanatinden ayrılma. Ayrılma, ayrılma.
kelet halka sirir bar sabırlı bol bir sabırlı ham bekar her kayırga borsa nasiben dünya boy bulay deb zatingdan ayrılma boy bulay deb zatingdan ayrılma Kaçarlar Sırını faş getip Aybin açarlar Kadrin bilgen ulfetinden Ayrılma Kadrin bilgen ulfetinden Ayrılma Ayrılma Maktum kılıp halkı yadıdan Ayrılma Maktum kılıp halkı yadıdan Ayrılma Mana biz mana bizi ko'rib turgan mana yurtdoshlarimiz mana o'sha butun dunyoda mana hozir bizi o'zbeklarimiz o'qishyapti, ishlashyapti mana juda ko'p joylarda. Mana shu nima desam bo'ladi, yurtidan uzoqda ishlayotgan bizi yurtdoshlarimiz. Musofirlar uchun maxsus. Ha, mana shu ustozlarimizni mana hali aytib o'tdim. Mana shu mikrofonni ushlab turing iltimos. Gapirayap. O'sha nima deydi? Ustozlarimizni mana Isroiljon Usmonov ustozimiz ham bir ajoyib qo'shiqlari bor. Shuni men hozir bu muzikantlar ham bilmaydi buni. Men shuni men shu bizning yurtdoshlarimiz uchun shuni bir aytaychi. Qani men to'g'ri kelsam repetitsiya ham qilganim yo'q edi. Men shuni yaxshi ko'rardim yoshligimdan. Shu ustozimizning qo'shiqlarini. Hozir Ilhom aka sizga bir yana energiya bermoqchiman. Qarang. Ya'ni YouTube platformasida shunaqa bir fikr kelibdi-da, hozir men o'qib bersam, menimcha siz ham o'zingiz ham xursand bo'lsangiz kerak. Erkak xonandalar ichida erkagi Ilhom Yurohimov degan kommentariya kelibdi. Birinchisi bu. Endi juda ham sizga bo'lgan maqtovlar juda ham ko'p. Endi ora-orada o'qib eshitib turaman. Qo'shiq, bitta qo'shiq, 4ta 5ta xabar bo'ladimi? Mashina qo'shiq o'sha yurtdoshlarimiz o'qiyotgan, ishlayotganlar. Ha. Shularda shular uchun men shu qo'shiqni aytib bersam. Zo'r bo'ladi, marhamat. So'ldingiz. Tandangdam. Qog'asog' borsangiz avval. Danamlarga salom ayting Yugurib chiqqan ulmush bu Olamlarga salom ayting Allah sog' bo'lsangiz avval Dadamlarga salom ayting Yugurib
chiq qanumush bu onamlarga salom ayting ko'zi sog'inch inim birlan akamlarga salom ayting onam ifor kelgan oh pasingimga salom ayting onam ifor kelgan oh pasingimga salom ayting Salomatding ona jonim ko'zin zinhor ayoshlatmang onam bechorani g'imbiz toriga zor tashlatmang qalay deb so'rsalar ayting shukr sihat omon sog'lar kirib qolgay deng albatta ochilguncha gulib bog'lar kirib qolgay deng albatta ochilguncha gulib bog'lar Sog'indik biz ona tuproq ko'zimiz tutya bo'lsin yozib xat hol so'rashganga salomim nom manom ayting og'az sog' bo'lsangiz avval dadamlarga salom ayting yugurib chiq qanulmush bu onamlarga salom ayting yugurib chiq qanulmush bu onamlarga salom Misafir yurtdagilar nasha qilyapti lekin. Radius. Radius. Gap bo'lishi mumkin. Mana yurtdoshlarimiz. Yigitga mehnatning hech ori bo'lmas. Asl yigitlarga shijoat so'nmas. Yigitga mehnatning hech ori bo'lmas asl yigitlarda shijoat so'nmas shaniga hech qachon hech bir dog' qolmas sanmas Rusiya Koreyalari O'zbek yigitlari shaniga do'q tushurmas o'zbek yigitlari Garchi biz vatandan yiroqlarda biz oila quvonchi Tiroqlarda biz Garchi biz vatandan yiroqlarda biz Oila quvonchi Tiroqlardamiz Ularni sog'ingan nigohlarda biz Pisandan
mas Peteru Moskvalari Dünyaya mashhur o'zbek yigitlari Dünyaya mashhur o'zbek yigitlari Dünyaya mashhur o'zbek Siz bora bora bizni qo'l qoldiryapsiz. Nimaga? Ilhom aka. Endi bilmas, savol berishga bermayapsiz, faqat qo'shiq aytyapsiz. Demoqchimanki, muxlislaringiz mana hozir sizga men ko'rsatmay qo'yaman. Qani qancha odam hali bizga yozib, hali sizga birontasini deyarli o'qib beraman. O'qishni boshlang, bo'l. Shuncha savollar kelyapti. Xo'p, bemalol, bemalol. Endi xafa bo'lib qolishmasin deyman-da. Yo, bo'ldi, bo'ldi, bemalol. Chunki to'yga aytmay qo'ysa, keyin xafa bo'lib qolasiz. Biz savolimizga Ilhom aka javob berma, bizdan to'yga aytmay. Yo, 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 yo. O'shaning uchun chunki bilasan, bizni hurmatli eshitib turgan mana shu yozayotgan hurmatli bizim muxlislarimiz, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz hammalaridan chin yurakdan minnatdorbiz. Chunki odam bitta odamga ko'yni chopsagina fikrini yozadi, aytadi. Albatta, albatta. Bularni hammalaridan ming bor tashakkur. Boshimiz yigirtakincha qulluq qilamiz. Rahmat hammalariga. Shu mana shu xalqimiz, mana shu bizni eshitib turgan xalqimiz Mashaqa biz shuna qo'shiqchi bo'lishimiz sababchi bo'lgan. Agar eshitmasa, qanaqa ashlachi bo'ladi? To'g'ri gapda. O'shuning uchun haligi nima desam bo'ladi. Shu bizni eshitib turgan qora ko'zlarni hammalarini ilohim xonadonlar to'yxona bo'lsin, murodxona bo'lsin. Ilohim, ilohim. O'sha qayerda yurishgan bo'lsa, sog'a salomat oilasini davrasiga kelib, to'ylar qilsin. To'ylarda hammamiz mashta bo'laylik. O'rtani olib borish uchalang bo'lasizlar. O'rtada hali hozir gruppalar chiqqan, bitta qiz o'rtada, ikkita bola chekkada. Faqat ular qo'shiq aytadi, panogrammachi. Sizlar endi jivo aytasizlar. Biz jivo. Ana, bilasiz-ku, aka. Xo'p, endi Ilhom aka, mana yurtdoshlarimizdan Ilhom Ibrohimov Vodiy Faxri degan kommentariy kelib, Sherali Botirov ismli yurtdosh. Rahmat. Umringizda bo'lsin. Xo'p, Anorli va Anjirli qo'shig'ini tarixini so'rashyapti bu yerda. O'sha qo'shig'ini nechinchi yil kuylagan so'zi, tarix qanday bo'lsa, yaralish tarixi. Yana o'qing, o'qing. Men yodlab olaman. Xo'sh, bu yerda kelgan Qoraqtoydan salom deyilyapti sizga. Salomat bo'lasiz. Salom. Qoraqtoy o'sha hali Ohangaronda yo'lda bir ajoyib qishloq bor, juda bir ajoyib qishloq. Aha. Mana shu juda ko'p to'ylarda bo'lganmiz. Hammalariga salom bizning nomimizdan. Keyin talabalik davrim meni qo'shig'ini ham tarixini so'rashgan ekan. Biz endi jonli ijroda qo'shig'ini eshitdik. Endi orada bir fursat bo'lganda shu qo'shig'ini ham tarixini kim yozgan she'rini. Uni she'rini O'zbekiston xalq shoiri Xudo rahmatsin marhum Oxunjon Hakimov yozgan. Men Oxunjon akaga o'zim shu fikrni berganman. Aytdilarki, hali fikrlar aytib yurasizlar deganlar. Keyin Oxunjon aka dedim, shu mana shu 70-chi yillarda studentligim degan qo'shiq bo'lar ekan. Ki undan keyin hech kim qo'shiq aytmagan. Mustaqil bo'lganimizdan keyin ruscha so'zlar o'zbekchaga tarjima bo'ldi, mana student, talaba. Shuning uchun Oxunjon aka shu talabalar haqida shunaqa bitta nima yozsangiz deb, keyin Oxunjon akaga o'sha fikrni, men talabalik davrim meni davronlarni u kishi sozisan deganda. Keyin men uni yo'q, davronlarni zo'risan qilaylik shuni deganman. Oxunjon aka bu yaxshi fikr deganlar. Xudo rahmatsin, ajoyib zo'r inson edi, Xudo rahmatsin. Juda yaxshi odam bo'lgan. Rasa ko'p mana haligi nima desam bo'ladi, fikrlarimni eshitarlar va men juda ko'p shoirlar bilan ko'p ishlaganman. Endi hozir endi ko'p narsalarni o'zim yozyapman, ko'pini endi. O'zi qaysi qo'shig'ingiz o'zingiz she'ringizda? Yo, endi shoirlardan ham olasiz. Hozir o'zimni she'rimmi? Ha, o'zingiz she'ringiz bilan. Mana hozir yigitlar, o'zbek yigitlari ham o'zimni she'rim. Hali sizlarni er-xotinlar gapdan yangi yozib keldim bugun. Mana buni bu ham bizga. Ey do'st. Ey do'st. Radiyasmidi? Edo! Edo! Radio to'lqinlari tarafdagi qo'shiq. Edo! Yaxshi kunimda
Yaxshi o'tiribsiz mi? Zerikmayapsizlar? Qo'shiqlaringizga mahliyo qo'yqaning, dovushi ham chiqmay qoldi. Yo, yo. Hozir ko'p gapirar, har gapirar. Feruzaxo, men bir qara, yana bitta dadasi Ali rollarni o'ynab beringlar. Yomon yiymanman, bexasim. Bexasdagi siz boshlang. Dumbog'im bor, dumbog'im. Pompalog'im. Pompalog'im. Pompalog'im, ha, qara bitta eshitinglar. Bir eshitinglarda. Rost gapataman. Men haligi reklama qilishmas, to'g'risini gapiraman. Menga juda kam narsa yoqadi. Lekin sizlarning mana juftinglari yomon bir-biriga shu nima qilib qo'ygan, nima deydi? Ali nima deydi? Uzukka ko'z qo'ygan asalni qopqog'i deydimi? Ana. Endi haqiqatda bor gap. Yo endi mana bitta ish qoldi Ilhom aka. Qani qani. Totemanchi mas tisirda aytayman. Kirishimni olib besot menga Ilhom aka bitta osh mandan biz maqtab bering dedi. Ana. Endi hazil. Ha, yo'q. Yo'q, xalq sezyapti o'z hazilligingizni. Yo'q, siz tushunmadingiz, oshga tushganingizni tushunmadingiz. Ha, aka sizdan osh aylansin. Uni reklama qilib bering demasan. Men bilaman, Ruxsor tele radio kanalini orqa tomonda katta choyxonasi bor, qozonlari bor. Oshni qilishyaptimi? Nurdin akam boshqa osh bilasiz. Ha, osh qilishyaptimi? Tugasa. Hamma bor. Mana misol osh ham qilishadi, batta o'zini stilisti ham bor, dizayneri ham bor. To'g'rimi? Ali parikmaxeri ham bor, ha? Qarang, iftaroyga nima aytaylik meni gapirishingiz uchun. Navrozbek, mana shu Navroz degan ism shunaqa narsaki, biz mana mustaqil bo'lganimizdan oldin, mustaqil bo'lishdan oldin Navroz degan so'zni aytalmasdik biz. Shunaqa zapret bo'lgan. Mana mustaqil bo'lganimizdan keyin Navroz, mustaqillik bizi bayramlarimiz kirib keldi. O'zimizni mustaqilligimizdan birgalikda. Ana. Navroz degan bayram mana shu yerda
21 Mart'ta kirip geldi. Biz yurtimizda mana shu 91 yılda müstakil bo'lgan bo'lsak, Allohga shukr, 91 yılda sentyabrda bo'lgan bo'lsak, 92 yıldan boshlab Navruz sayli bo'lib keladi. Siz har bitta har yili ismingiz jismingiz bilan ardan porlab turasiz. Ana. Navruz tug'ilgandan keyin bayram tug'ilganda. O'sha ikkinchisiga nima qilib beray deganiga shunga aytib qo'yapman hozir. Bo'ldi. Endi Firuzaxonga kelsak endi Firuzaxonga. Endi to'xting Ilhom aka. Ha, to'g'ri. O'tirib olingda bizdan o'tirib olsak. Yo, yo, Firuzaxon siz turing. Biz Navruz bilan o'tiramiz. Chunki uzoq maqtaylarda siz bilan. O'shaning uchun. Ayoq to'liq qolmasin o'sha. Yo, Firuzaxonga kelsak, Firuzaxon shunaqaki, haliki bo'ladi-ku, bularni nomi tilla go'zal taqinchoqlarda ko'z bo'ladi Firuza degan. Ana. Agar orqangizda ham turib tushirang. Ha, ana bilasam agar 1000 tilladan yoki bir olmosdan bo'lgan uzuk bo'lib turib, tepasida firuza ko'zi bo'lmasa, u uzuk hisoblanmaydi. To'g'rimi? Ana. To'g'rimi? Shunchalik bo'ladi endi. Endi firuza desertga tushdi. Yo, ismdan kelib chiqadigan bo'lsa, masalan, ana Bekzod bo'lsa, beklarning zotidan degan ma'noni keltirib chiqarishingiz ham mumkin edi. Yo, men endi sizlarni boshlaylik. Bir-birlaringizlar reklama o'yiniga reklama qilganlaringda bir-birlaringizga gapirgan dialoglaringiz menga yoqadi. Shuning uchun Bekzod degani bu misol o'sha nima desam bo'ladi, buyuk bizning rassomimiz Kamoliddin Bekzodni ko'zimiz oldiga keladi. Albatta. To'g'rimi? O'sha Alisher Navoiy hazratlari paytida shunaqa bir buyuk odam bilan ishlayotganini bilmayapsizlar hozir. Shu o'rinda mana hozir yaxshi boshlab qo'ydik, bir narsani aytib o'tish kerak. Biz Firuzaxon bilan shunchaki hamkasbmiz. Ko'pchilik biz er-xotin deb o'ylar ekan. Yo, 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 yo. Ko'pchilik shunaqa deb o'ylaydi. O'zimizga aytishadi qo'ng'iroqda. Unda kelin bor-a, kelin. Bor, bor. Kelin ko'rayotgan bo'lsa aytaman, bu Bekzodjon haqiqiy vafodor. To'pa-to'g'ri. Zo'r yigit, umr uzoq qo'sha qarsin. Firuzaxonda ham o'zini o'g'li, oilasi bor. Ilohim, u ham qo'sha qarsin. Qani edi shunga xotin? Navroz bey ham qo'sha qarsin, ilohim. Qani edi shunga xotin ishansa deb. Yo. Yo, yaxshi, endi ijod mahsulotlarimiz shunaqa, endi ko'pchiligi ma'lum kelyapti sizga. Ya iloyim. Men to'g'ri kelsam, ashli esimdan chiqmasa, sizlarni gapirib eslatib olyapman-da. Siz zerikmayapsizlarmi? Yo, yaxshi. Hurmatli tomoshabinlarimiz zerikishmayaptimikan? Menimcha zerikishayotgan bo'lgan yozishardi YouTube'ga. Hozir o'sha savollar Anorli Anjirli qo'shig'ingiz tarixini. Anorli Anjirli qo'shig'imiz to'r Farida Afrozga opamiz she'rlari zo'r o'zi Farida o'zi. Ulardan o'sha bilmadim, bir 30 yil bo'lyapti man shu qo'shiqqa 30 yil. Ha. Endi mana shuncha ijodingiz bor. Mana xalqni suygan xonandasiz. Nima uchun aynan vodiydasiz? Toshkentda ijod qilmaysiz masalan. Hamma Toshkentga intiladi-yu. Bilasizmi qanaqa? Haligi hamma odam o'zini kindik qoni to'kilgan tuproq deyshadi-yu. Mana misol 1000 o'sha odam o'sha kerak bo'lsa o'sha Yevropani manaman degan Eyfel minorasini tepasida tursa ham o'zini yurtini, o'zini uyini, oilasini qumsab sog'inadi. Ha. Men o'shaqangi sog'inib qolishim mumkin-da, mashdan jilmaganman. O'sha yurtimda, mana shu tug'ilib o'sgan joyimda, shu meni ko'rib turgan qora ko'zlarda, shu oila, yaqinlarim, opa-ukalarimmi, oilammi, aka-ukalarimmi, jiyanlarim, hammalarini yonidan ketgim kelmasa mashta bo'lganman. Keyin dadam rahmatli, xudo rahmatsin o'tganlarda, otam rahmatli, onam rahmatli, katta akam bor, xudo rahmat o'tib ketgan, ikkita opam o'tib ketdi. Man biz 8-sakkizta bola edikda, biz man 8-siman. Ha, eng kenjasi. Man o'sha haligi nima desam bo'ladi, uyda mani gapim gap, so'zim so'z bo'lgan. Shunaqa shunaqa Toshkentga borasan deyishadim, men mashta qolaman deganman, bo'ldi shu bilan qolaman. Qolib ketgansiz. Yo, bilasiz qanaqa odam agar kim bo'lishidan qat'iy nazar. Agar odam mehnat qilsa, san'atda ayniqsa mehnat qilsa, mehnatdan qochmasa, o'zini joyida ham o'sha narsaga erishsa bo'ladi. Mehnatdan qochmasa. Endi hamma yerda mehnati bor-da, mehnat bor. Mehnat insonni go'zal qiladi. Mehnat insonni ulug'laydi. Shuning uchun mana misol biz o'sha mehnatdan qochmaganimiz uchun shatta mana misol odamlar mazza qilib uxlayotgan paytda biz Toshkentda yo'lda ketayotgan bo'lamiz. Zapiska borasiz, qo'shiqqa qo'shiq yozayotgan bo'lasiz. Misol demoqchiman-da. Endi shuna qilib mehnat qilasiz-da. Odamlarga chala bitmagan narsa kerak emas, odamlarga tayyor narsa kerak.
Lekin doğru bugün uzun sorayman, 3-4 tane narsalarda müzikan ülkelerim ben bilmezdim o için. Şöyle o şey et vardım, şöyle etkim geldi. O şey ustazlarımı, yesekim geldi. Ve o şey yurttaşlarımızın hammalarını, şu ne dedi, az yine basıyorum savunçlarını bir, ne dedi bir, ne makikim geldi öyle bir. Yaşasın, hazır. Yine bir savol geldi de. Hani ustazı koyulgen tarz hatalardım ya, çalıp koşak etken yok geldi mi? Dişti. Ya, ha, bilesin mi kanaka? Tar, tar, şuna kanarsa ki, bu tar dua alengen tarda. Hocam bu tarda payızı bugün için maşke kop koydum. Yo, uzun çalıp etmez. Ay, alıp bir şey. Şu yaptırayım mı? Yo, şimdi közümüz böyle bir körü elde yapmışız, doğru mu? Şimdi... Hazır, tuat yaptırayım. Hal hafıza diken namiz var, doğru mu? Güvahı bu maşeyi bu miydi? Şimdi alıp... Bir kere onu bir yaptırayım. Hali böyle dedi ki, Rasul Bey'e çıralı iki üç şeyleydi, şey değil. Oyal, oyal. Lazım bu ama... Kane, kane, kane. Yiliyem ançada bu ne? Yenge. Ha, yenge. Ustazlardı, ustazlardı. Bu ama bir tamam git basam siz halaktı mı sakin bana? Ana. O? Ne? Siz gel bana o zaman kulağıyla yaratabiliriz dost. O şey o, sana tuğulmagen payet yaşlanıp vereyim. Ana. Kaysı koşun. Şimdi... Sizi bilmesinler, bunu bunu işte söyle. Ha. Baksana canım ge cana gözleri yıldız boli. Baksana canım ge cana gözleri yıldız boli. Gözlerim gel öpereydi geceler gündüz bu aylanı başımda osman evrilir kaşımda ye aylanı başımda osman evrilir kaşımda ye ay bulip yıldız bulip rana bulup nergiz bulup Baksalar canım ge cana gözleri yıldız boli Baksalar canım ge cana gözleri yıldız boli Gözlerim gel urtaraydı geceler gündüz sarmastım şiar bulur bir gün uyku negir bul baktım bedar bulur bir gün yapık işin açılgay Hem Türk'e çatan bulu gey Dilber şu zeyil kalma Dildar bulur bir gün Gandırlanan mildan Bir gep sevinir yavla Kızları da aziz bulun Amhar bulur bir gün Kızları da aziz bulun Amhar Sarmastım şiar bulun bir gün Uykuda gömülmaktım Bir ağır bulun bir gün
eşik açırgay Amtını keçatay bulgay Dilber şüze yıl kalmaz Dilde ar bulup bürkün Dilber şüze yıl kalmaz Dilde ar bulup bürkün Akem, umru uzun basın. Murat akem, menge tar çağrısı örgengen. Birinci tarda Murat akem haberge. Haa, ana. Ha, bu tar yenge tar, lekin uşa birinci tarım haleyem durupti. İsterlik yok bugün. Ha, elbette. Çünkü bana umru uzağa basın. Bana onam kayıtıp gelin, ben bile akemler bile tuğu vermeydi, bu oldu. Şuna kınarsa, hammayam, sizem, hammasi onalarız. Kayıtattan Navruz Bey, Beğzal Bey, Ferizhan tuğulmaydı. Lakin bu uşan için hemen ota analarımız ilahim utgellerde Allah rahmet etsin. İlahım, ilahım. Cayları cennette bulsun. Kogeller selamet bulsun. İlahim maaşı ümmetsen buladı. Ben o hani bu şansız keyingi payette tor nimege çalınma yaptı. Tordu görsiz Non işlerlerde, aşlarda çal. Ne demek ya? Ha. Çünkü toylarda bilirsiniz, böyle ki tezlaşıp yedi yaptığın zaman değil mi? Şu kirli bak şu maşı, müzikantlar... Templi kuşlar doğruca. Bilseleyin, siz de bilmeyesiniz de bizi yaşlıgımızda iki tane müzikant bulardı, üç tane. Daireçi, tarda, akardiyonda. Bir her bitti hapis, koşukçı, tar çalışı biliş gereğiydi. Tarda uzun uşa müzikasını, pauzasını çöke. Bana koruyorsa ağzı müzikantla karıyla hemen birbirinden birbirine düşünüyor. Bana sakız tamı müzikant oturuptu. Bunlarda hemen sizi dring diyen herkese şuna bir çalıp geçiyordu. Oyma. Bana ne dedi? Başka torda yana ustazlarımızı boşluk dert veriyor. Kimde, sal, mikro bu, bak bunu vereyim de mi? Hey! Majnun ayta menga dava kerakmas yor ishqidan o'zga savdo kerakmas Selim kisin desem Leyla kerakmas Leyla kerak Bizga barno kerak Ay tadır şey
yar ishq dardidan bexabarlar qolinglar yo'lda menga deydir oshno kerakman yo'lda deydir oshno kerakman Umre aytar taza hava makanim balık aytar susiz tirik mazjanım susiz menga azim darya kerakman susiz menga Uzun sorayım ben. 30 gün koşak atmadıydı da Roza'da. Bugün birinci gün koşak atışım. Repetisi kılıkla bağırıp, repetisi başka, bu canlı narsa başka. Ali avazan bir bıçak koşak narsa boladı, kında tursa, zeynep boladıydı. Şunun için bunu et turuş gereğiydi. İşlet turuş gereği. Ben bu da işlet turuş gereği. Şunun için bana etlerden başla, tuyla başlanadı. 5-6 gündekin kör orasıyla ben yana. Lekin shundoq ham gap bo'lishi mumkin emas. Zo'r. Endi jonli ijroni
icra için değil mi? Uzun yarışa meşakkatı var. Hazır talebeliyiz bir geçerdi. Uzun talebeliyiz için mi? Ağız bekip kalıyor. Siz şimdi kancadan bir reddiyiz koş. Şunun için de bunu doğru kabul edemeyiz. Şimdi İlham Hakem. Hop, İlham Hakem'in koşulları namazda kalıp iştiyemiz. Hakkı bizim hürmetimizdi. Daim sağ olsunlar. Sevimli telekanal üçün cüde kadirli insan. Rahmet. İlham İbrahim, Ruhsar TV'ki Sevimli TV namadan ahmet edelim. Hürmet bana Ahrar Ravşan. Yetkazıp koyular degan umid tamiz degan. Katta rahmat. Endi yurtdoshimiz menimcha hamkasbimiz bizni ham. Aha, u Ahror. Yaxshi Ahrorjon o'sha Sevimli kanalida muharrir bo'lishdi. Yaxshi ukamiz. Juda ko'p loyihalarda nima qiladi? Umuman nimasan bo'ladi? Ular hali u ham vodiydan u ham. O'zi. O'zimizdan vodiydan u ham. Yaxshi talantli yigitlar juda ko'p, talantli qizlar ko'p. Xudo xolasa hali juda ko'p chiqadi, xudo xolasa. Yashang. Xo'p, navbatdagi yana rahmatnomalar bor. Nuriddin Asqarovga rahmat degan nomalar yetib kelgan sababim Nurnagani o'zi mart inson, o'shaning uchun ko'rsatuvlari ham zo'r degan. Endi buni hamma san'atkorlar bilsa kerak, Nuriddin Asqarovning mardliklarini, mehmon do'stliklarini ayniqsa, Ilhom aka. Albatta. Xo'p, yana bu yerda Moskva davlatida, Rossiya davlatida kuzatayotgan musofir yurtdagi yurtdoshlarimiz bor ekan, salom yo'llashmoqda sizga. Salomat bo'lasiz. Oilaviy muxlislar ekanlar sizga. Xo'p, endi Ilhom aka bir narsa, o'zimda shaxsiy savol bor. Iqbol Shukurov degan bir bizda vodiyimizning bir qiziqchisi bor. Aha. Siz haligi bunaqa mimikangizni o'xshataverardi, to'ylarda ham, tadbir konsertlarda ham. Aha. Yo, bilasizmi nima? Iqboljon yaxshi yigit u. U yaxshi yigit. Chunki hammani ham odam qabul qilolmaydi-da. Shu yigit shu mani bir qo'shiqlarimni yetmasagan, lekin fonogrammasini qo'yib, lekin o'xshatar ekan. Lekin buni ham odamlar qabul qilishini o'zi katta narsa-da. Ey g'azal. Siz jahlingiz chiqmaganmi demoqchi bo'lmadim? Yo'q, men. Endi faqat uzatmaydi xolos bo'ldi. Shuning uchun jahlim chiqardi. Yo'q, jahlim chiqmaydi. Yaxshi yigit, omadini bersin. Yaxshi bola, uni ota-onasi yaxshi odamlar. Uni onasi umr uzoq bo'lsin, meni umr yo'ldoshimning ustozi bo'ladi. Ha, ana. Maktabda 1-sinfdan o'qitgan, o'shaning uchun meni nima desam bo'ladi? Tashi ayolimni o'qitib voyaga yetkazgan onasi qatorida. Ilohim umri uzoq bo'lsin. O'sha ustozlarni hammalari. Umrlar uzoq bo'lsin, salomat bo'libsan. Salomat bo'l. Hali ja ko'p narsa ko'rsatdingiz, qani endi? Endi bitta-bitta ochib, asosan bu yerda sizga hozir batta telefon bo'pti menga ham. Men telefonda ovoz chiqib qo'ydim. Ha. Bir ukam bor. Boy degan ukam bor Marilonda. Aha. Ko'pchilik menga telefon qildi hozir men endi xafa bo'lishmaydi ular qaysi-qaysisi chunki efirda bilan telefonda gaplashib bo'lmas ekan. Shuning uchun men telefonni bunday qilsam ular bunaqa imo qilishdir. Shuning uchun e'tibor uchun rahmat mana Marlonli ukalarimga, Andijonli ukalarimga, Namanganli ukalarim mana, Qo'qonli ukalarim mana, O'sh Jallobod ukalarim bor, akalarimiz bor. Farg'onali ularni hammasiga minnatdorchiligimni bildiraman o'zimni e'tibor qilishgani uchun katta rahmat e'tiborlari uchun. Aha, Bekzod Komilovdan salom kelyapti sizga. Ustozga salom ayting deganlar, endi balki g'oyibona shogirdlaringizdandir, yana bilmadim. Xo'p, bir yigit yarasa yarabdi qo'shig'ini ham aytib bering aka, iltimos deyilgan, bu yerda qoldirilgan. Endi vaqtimiz menimcha yetmasa kerak-ku. Yetmaydimi? Yetmasa kerak-ku. Yo, bir kuplet aytib bering. Bir kuplet, mayli, sasalar o'lmasin-a, iltimos qilishgani uchun. Qaysi nota edi? Re deysizmi-da? Do deysizmi? Kim bo'lib qolarmi dunyoyi? Bir yigit yayrasa, yayrabdi. Ishqidan yo'q o'zga gunoh. Dil qushi sayrasa, sayrabdi. Kim bo'lib qolarmi dunyoy? Bir yigit yayrasa, yayrabdi. Ishqidan yo'q o'zga gunoh. Hey, dil qushi sayrasa, sayrab. Hey, kam bo'lib qolarmi dunyoy? Hey, bir yigit yayrasa, yayrab.
ishqidan yo'q o'zga gunohim. Dil qushi sayrasa sayrab, ishqidan yo'q o'zga gunoh. Dil qushi sayrasa sayrab. Siri beringlar. Endi konsert tugayapti yaxshilami? Oxiridan olib bir sho'xlab ko'ray. Labzi halol dedi bar, yuragida oti bar. Labzi halol dedi bar, yuragida oti bar. Na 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 na. Bekorga to'yingiz ko'p emasda, to'g'rimi? Endi hali sozandalaringiz ham biladi-yu. Ya'ni raqsga, insonlar raqsga o'chib bo'ladi-yu, to'y tomosha. Mana shu bugun shu mana yonimda turgan mana shu qanotlarim, ukalarim, sozanda ukalarimga ham o'z minnatdorchiligim bor. Juda ham. Bildiraman sizlar nomlaringdan. Sizlar alohida aytasizlar-ku? Ha, biz aytamiz alohida, alohida dedim. Bitta-bitta aytamiz. Hozir aytamiz. Endi bizga ajratilgan vaqtni qo'yasiz, yetdik qolmagan. Birpasda? Albatta, 2 soat bir zumda o'tib ketdi, qarang. Chunki davramiz sovumadi-da, zo'r ketdi. Suhbatimiz qiziq bo'ldi. Yaxshi bo'ldimi? Zo'r maza qildik. Jonli ramazonimizni, xalqimizni xizmatida, yaxshi kunlarda xizmat qilishda hech qachon charchamang. Ilohim, amin. Ilohim, mana shu yurtimiz tinch bo'lsin. Bunaqa qo'shiqlar, bunaqa bayramlar tinchlikda bo'ladi. Biz san'atkorlar tinchlikni kasbimiz. Tinchlik bo'lsa biz kerakmiz. Sog' bo'lsa kerakmiz odamlar. Hamma xonadonda tinchlik, omonlik, sog'lik, salomatlik bo'lsin. Farzandlarning orzu-havasing, to'ylar bo'lsin. To'ylarda xizmatda bo'laylik. Haligi nima deydi? Kibrdan Xudo saqlasin. Albatta. Mana shu kamtar bo'lib chiroyli bo'lib yurish nasib qilsin. Allohni o'zi panohida saqlasin kibr degan narsada. Juda yomon ko'raman kibr degan narsani. Men bilan kim mana shu qo'li mashta ko'rsa, men albatta shuna ko'rishaman. Kim bunday ko'rsam, undan ham battar ko'rishaman. Shuning uchun men kibrsiz, kamtar odamlarni yaxshi ko'raman. Harakat qilaman men ham kamtar bo'lishga. Sizlarda ham bilaman kamtarliklarini. Mening ukalarim, sozanda ukalarim hammasi kamtar yigitlar. Kamtarga kamol, manmanga zavol deydi. Umuman mana shu bizi yurtimizni o'zi bir xalqimiz o'zi kamtar shunaqa bir ajoyib ko'yni ochiq xalq.
Albatta. Torun Pirzaxon. Fikringizga qo'shilaman. Umringizga bo'lsin. Tashrifingiz uchun rahmat, kattakon. Mana bugungi energiyangizni ko'rib, biz ham energiya ham o'zi yuqumli narsa-ku. Maza qildik, bugungi qo'shiqlarni tinglab, raqsga ham tushdik va bundan ham zo'r energiyada ijod qilishda davom eting. Salomat bo'lasiz. Sozandar akalarimiz umrlar uzoq bo'lsin. Rahmat. Ketqizgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Maza qildik. Ilohim bundan ijodlaring gullab yashnasin. İlhom akamning davrida yayrab yuraveringlar. Salomat bo'lasiz. Katta rahmat hammaga. Salomat bo'linglar. Bo'linglar.